birinchi o'rinda ketayotgan jamoani menejeri birdaniga ishdan bo'shatib bu nima bilan bog'liq? Hech kimga ochib berish uchun majbur emasman. Nega bunaqa shov-shuvli ketdingiz? Ko'pdan ham oldin yuradi g'ibat bizani. Ular futbolda miyachdan ham oldin g'ibat beradi. Mana Temur Xo'janing o'zi orqasidan 3 yil yurganman. Nikola Lazarevich tanlovida siz ishtirok etdingiz betmadingizmi? Ko'rdi, jamoamiz bundan ham slabiy edi o'pa. O'shanda yutib keldi, hujumchisi o'ynab yutib keldi. Savol sizdan iborat. Qizilqum yigitlari, futbolchilari sizni yana postga qaytishingizni, Lazarevich ishdan ketishini so'ragan rostmi? Og'zini ochsa, ichini ko'radigan bo'lib, miyasini o'qiyman. Har bitta hakamni harakatidan jamoaga qarshimi, neytralmi yoki yon bosyapti, mana shu narsani ajrata olaman. O'zingizda, uyingizda Karol bo'lmasa, boshqa yurtda qanday borib jangga kira olasiz yoki? Va siz o'sha g'alabani qozongansiz. Va bunda qaysidir ma'noda kelishish ham bo'lgansizgina. Juda zo'r savol berdingiz. Men sizga javob beraman gapni. Paxtakor haqida, umuman hakamlik haqida gapirgan otingiz gaplaringiz bilan bog'liqmi? O'zini karyerasi uchun o'ynaydi, o'zini cho'ntagi uchun o'ynaydi. Birinchidan murabbiy hech qaysi futbolchiga bugun yutqizamiz deb ayta olmaydi. Qiyin bo'lyapti, juda ham qiyin bo'ldi, juda ham qiyin bo'lyapti. O'zi Qulbekov ko'p bizga nima qiladi. Bittasini tanlash kerak, O'zbekiston chempioni. Yillar o'yin sotib olganmiz birgalashib. Assalomu alaykum. Dangal loyihasi navbatdagi son. Bu sonni suratga olish uchun biz 6 soat yo'l yurib kelib Navoiyga tashrif buyurdik. Mehmonimiz Hamidjon aka Aktamov. Sho'rinda Hamidjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun siz bilan gaplashadigan mavzularimiz juda ko'p. Mana suhbatdan oldin ham kichkina suhbat qurdik. Umid qilamizki, oxirigacha o'zbek futbol. Men to'g'risini aytaman, Hamidjon aka o'zbek futbolidagi yopiq kartalarni yarmidan ko'pini egasi deb hisoblayman. Bugun shu yarmini ochishga harakat qilib ko'ramiz, tayyor bo'lsangiz. Men tayyorman. Ketdik shu joyiga dangal qo'yib yuborishdan oldin bitta narsa aytib o'tgan bo'lardim. Iltimos, biz 6 soat yo'lni bosib keldik, faqat bitta iltimos, like bossanglar bo'ldi, boshqa narsa kerak emas. Qizilqum jamoasini yaxshi tarkib yig'dingiz. O'zingizning o'yin uslubi bizga mos keladigan, o'sha bugun hozir natija beradigan yigitlarni yig'dingizda. Birinchi o'rinda ketayotgan jamoani menejeri birdaniga ishdan bo'shatdi. Bu nima bilan bog'liq? O'tgan yili sezon mavsum tugashi bilan bir yil bo'lmasa ham 6 oy ta'tilga chiqmoqchi edim. Nimaga deganda 10 yil 2010-yildan 2011 yil uzluksiz otpuskasiz, hech qanaqa damsiz kecha va kunduz mehnat qildim futbolga. Buni har kim har xil tushunadi. Men hech kimga ochib berish uchun majbur emasman. Men uni qildim, men buni qildim demayman. Buni oldimda yurgan 4-5 ta odam biladi, faqat Alloh biladi. Yo'q narsadan qancha harakatim to'g'ri. Davlatni yordami bo'ldi, davlatdan pul oldik. Lekin baribir organizmman. Mana живой организм. Charchab qoldim. Shu yilda oxirida shunaqa o'zimni planim bor edi, lekin NGMK rahbariyati menga 2 oy ishlab berishdi, u komandani yig'ib berishdi va yo'lga tushirib berishdi so'ragandi. Keyin men ishlamaysan degandi. O'z xohishim bilan o'zim ariza yozganman. Ozgina dam olaman, sog'ligimni tiklayman. Keyin ish bersalar qaytaman degan ma'noda. O'shanda ham rahbariyat menga yiqqan komandamni, u kelgan trener futbolchilarni bizanikini tanimaydi, hech kimni bilmaydi, bizni mentalitetni tushunmaydi u. Shu uchun ham ikkita tur, birinchi, ikkinchi turda o'zim komandaga bosh bo'lib, o'zim harakat qilib, bu narsalarni tushuntirib, mehnat qilib, endi o'sha ikkita turdan keyin o'sha kun ariza yozganman o'zim. Nega bunaqa shov-shuvli ketdingiz? Shov-shuvli ketmadim. Klub jarima ham to'ladi sizni kech e'lon qilgani uchun ketganingizni. Endi klub jarima to'lagani yo'q, to'lamagani u men bilmayman, internetda o'qidim. Aktamovni ishdan ketgani uchun e'lon bermaganligi uchun jarimaga tortiladi deb aytgan narsani men ham o'qidim, lekin men so'raganim ham yo'q, undan qiziqqanim ham yo'q. Chunki menga o'zi na hech qanaqa nimasi yo'q u. Shu ikkita turdan keyin bilmadim endi, bu просто kimlargadir intriga qanaqadir har baloni o'ylab chiqdi, har xil gap, g'iybat. Endi biza
Ozu futbolda köpünce gıybat birinci oldun ya. Turptan ama oldun yuradı gıybat bizanı. Bizanı futbolda miyaçtan ama oldun gıybat yuradı. Şu için bizanı Özbek futbolumuz da ösüş, kendime kıyım böyle yaptı. Çünkü bize fakat tank kılamız, fakat gıybat kılamız. Şu gıybat köp futbolistlerine hem mutakaslarına hem ziriktir oraya. Ziriktir oraya. Bu hakiki ama manya hiç kim kondurak Sanım Kulluf mesela, işinası digerler yok, hit digerler yok. Yani kabinettem, rahbarlarım, hiç kim buraya tokumayam, sen kit işten ona kadar deyip manya hiç kanakı yapırgenler yok. Rahmat, fakat bu yenge o da, sen bunu işte özgünü çürütürüp, örgatıp, ki mayla dam biramız değişken. Bugün yok şu. Ha hop, siz mesela dam olayotgan chog'ingizda ham, mesela dam olmadı, siz hozir shuni o'zida ham baribir jamoani deyarli shu murabbiy qilish kerak bo'lgan ishni baribir siz qilyapsiz-ku hozir. Yo'q, endi men unchalik murabbiy qiladigan ishni murabbiy o'zi ishini qilyapti. Men prosta psixologik bolalar bilan gaplashib, ularni o'yinga tayyorlanishiga, o'yinga mana asosiy sostavda o'yinchilariga bir motivatsiya qanday deb o'zimizni tilimizda gaplashadigan gaplarimiz bor. Şula hakkında yapıp duramam. Ha, Kızıl Kum yigitleri bilir miydik ki oradan ki işten geçişizdi? Yok, onu hiç kim bilmezdi. Onu hiç kim bilmezdi. Bunu kadar kabul kılıçlı. Çünkü hem de futbolcu, ben de ismini eti oturuyor. Barça, barça sizgi şu anıp geliyorum bir hakkı. Cemanı diğerli 75 faizini yengilediniz asosiy tarkibini. Hı hı. Doğru. 8'de oyuncu olduk asosiy tarkibini. 75 faizini yengilediniz ve bu uz-uzidan sonra hasıl kıladı. O futbolcular şimdi kimge işanıp geldi, şimdi kimge işanadı? Şimdi o futbolcularını doğru bana işanıp geldi. Ben bile işlem okçuydu ola. Ben her bitti futbolcunu kâmada 2 yıl, 1,5 yıl kuzatıp iltimas kılıyorken ben. Bana Timur Hoca'nın özü arkasından 3 yıl yürüyorken ben. Navoy'da kirli bu insandı. 3 yıl. 3. yıl kirli. 3 yılda ben şunu kundurdum. Bunu oylavi şaroydu, başka çabildi. Har xil vaziyatlar bo'ldi. Toshkentdan chiqa olmaslik nimasi bo'ldi. Shu yil vaziyatda to'g'ri keldi. Aka dedi, bizga taklif qilgan taklifdan ham usloviyasi qimmatroq joy bor edi. Nasafga boradi unga. Namanganga boradi. U qimmatroq. Bizga masalan yaxshiroq varianti bor edi. Lekin u menga va'da bergani uchun bu jamoaga kelib qo'shildi. Nikola Lazarevich tanlovida siz ishtirok etdingizmi, etmadingizmi? Men ham ishtirok qanday? Katta ehtimol bilan sizga yoqmagan bu variant boshida. Siz boshqa variant taklif qilgansiz. Yo'q, men taklif qilganman, men ham 2-3 ta trener taklifini men ham berganman rahbariyatga. Rahbariyat uni tanladi. Rahbariyat. Men rahbariyatga qarshi bora olmayman. Ser Messi mi, Messi mi? Qanaqa o'qiladi endi Facebook'dagi nikingiz? Ya endi uni men Facebook'im, men hozir telefonim ko'rsa Facebook'da men. Keling, men savol ochiqroq qo'yaman. Ikkalamiz o'rtaro o'zaro suhbatimizga o'xshab qolmasin. Shu joyda bizni rejissyorlarimiz o'sha rasmni qo'yib ketishadi. Tushundingiz gap qanaqa rasm haqida ketayotganini? Shu post sizniki mi? Bu post meniki emas. Meni berdi, men aldamayman. Men aytgan gapim bo'lgan, o'tgan yil borib agentkani kibir YouTube keluvdik. Degan gapim bor edi. O'rda 3-4 kishi bor edi. Keyin bitta yosh bola bor, men Facebook'imni o'zi yuritib yuradi, o'zi qiziqadi shunga. O'zi men rasmlarimni top qo'yib, nima qilib, sira u bilan keyin bir kun o'tgandan keyin shu narsa menga aytganlardan keyin o'zim uyalib qoldim. Hech qachon men unaqa ish qilmayman, men yosh bola emasman-ku. Men aytganda uyita olmadim. Ha, ustidan kulmayman-ku. Men bari kim bo'lishdan qat'iy nazar, men unaqa. Bu futbol bu. Hech kimga va'da bera olmaydi. Komandalarni, mana bu komandani yutiblaman, yuta olmayman deb. Masalan, 2013 yil mana shu yerda Sagriana stadion bo'ldi bizda. Hozir ham Lyubitelskiy bular jamoalari shug'ullanib, musobaqalar o'tib turadi-yu, professional emas. Mana shu yerda o'sha payt professional stadionimiz bitta edi. Biz oxirgi o'rinda edik, Lokomotiv birinchi o'rinda edi. Bizani yutsa chempion bo'lardi o'sha yil. Lokomotiv. Biz 9 dan omadimiz keldi, biz yutdik, to'g'rimi?
onu murabbiyleri, onu mutaxassisleri hammas kuşlu kuşlu adamlar. Bizde de kim vardı? Ben bilen Lukin vardı. Tam başka hiç kim yoktu. İkilemiz. Omad da bu futbolam. Bu, ben onu prosto bizim hafa bölgenim, AGMK'ye okurgi illerde yutkuzmayken bizi. AGMK'ye. Şu ne özgün şunca sastav yığıp gelasız, mehnat kılasız onun için can kuydurasız, borozlu birasız, eğer rezultat bilmez, bari hafa bilasız. Doğru, bazısı ki bu cema sizi mehnatiz, sizi yıllar devam edip yıkan obro itibarizge işanıp kegen yigitli. Topa doğru. Ben uşenge açığım kelip hafa bilgen bu. Bir de hazır boşlandı numadan. Fakat kimdir illi oldu uşağını, kimdir koygen, manna aitken gabim, bize hütken illi Mehmonda yutup geliyorduk. Mehmonda yutup geliyorduk. Cemaamız bundan hem Slavya'ydı o pek. Doğru. Uşağında yutup geliyorduk. Hücumçusu oynayıp yutup geliyorduk. Hücumçusuz oynayıp yutup geliyorduk. Ayyem gana. Bu cemaamdan yut olmaganı kafa bölüp yapırken ben tamam. Siz hazır Qaysidir jihatda volontyor sifatida Qizilqum jamoasida faoliyat olib borish davom etyapsiz. Rasman siz jamoa bilan birga emassiz-u, lekin deyarli har bitta o'yinda yelkama-yelka turibsiz. Xo'p, Qizilqum sizga shunchalik qadrlimi? Yoki buni ortida boshqa narsa bormi? Yo'q, qanday qadrli bo'lmaydi. O'zingiz o'ylang. Qanday qadrli bo'lmaydi? Shuncha yillik mehnatim quruqli sutkada kecha va kunduz komanda bilan yashaganman. To'g'ri, dam olamanda o'zim ketdim. Lekin baribir uyim paytida chidab tura olmayman. Necha marta televizorlar sinib ketgan uyda masalan. Buni shu yaqinda bo'lgan voqealar shu. Bora olmaganman, PSD bora olmagan o'yinlarim xafa bo'lganman. Endi baribir juda ham mehrimni beryapman jamoaga. Bu yerda men yaxshi ish olib bordimmi, yaxshi rezultatlar oldimmi? Shunda bitta savol beraman, gapingizni bo'laman. Mehrimni berdiz dedingiz. Mehrimni berdim deb aytdingiz. Bizni kuzatayotgan aksariyat muxlislar bilishi bilmasligi mumkin. Hamidjon aka o'zi aslida tadbirkor odam. Futbol bu qaysidir ma'noda sizning hayotga bo'lgan muhabbatingizning bir qismida. O'sha mehr berdim dedingiz-ku. O'sha mehr orasida qanchadir xarajat ham bo'lgan bo'lsa kerak bu jamoa uchun. Yoningizdan ishlatganingiz. Va boshlanishiga juda ko'p bo'lgan. Boshlanishiga. Taxminiy summa ayta olasizmi? Yo'q, ayta olmayman. 100 ming dollardan ko'p? Ya, undan ko'p. 500 ming dollar. Undan ham ko'p. Xarajat bo'lgan. Hech qanaqa nima emas. Hozir ham masalan, hozir ham bo'ladi xarajat. Hozir ham bo'ladi. Futbol shunaqa narsa. Buni oldin ham aytganman. Vermut uchburchagi bor deydi-ku, hammasi yo'qolib qoladigan joy. Nimani tiqaversangiz, yo'q bo'lib ketaveradi. Hech nima vazirat bo'lmaydi futboldan. Prosta futbol bu o'yin, bu men o'zim yaxshi ko'rgan soham. Futbolsiz men yashay olmayman. Men degan dadam ham shunaqa bo'lgan. Qonimizda bor. To'g'ri-yu, lekin 500 ming dollardan ortiq ko'proq xarajat. Endi bu hozir kamroq. Aytganingiz bu hali. Yilma-yilga bu hali hisoblanmagan, bu taxminiy hisob. Endi savolda shuncha xarajat qilgan jamoangizni o'zingiz boshqara olmasiz. Endi men hozir jamoa haqidagi ko'p ma'lumotlarni bilaman, buni ochiqlamoqchi emasman. Savol sizdan iborat. Qizilqum yigitlari, futbolchilari siz yana postga qaytishingizni, Vazarovich ishdan ketishini so'ragani rostmi? Yo, uni shunaqa gap eshitdim, lekin aniq faktdan hech kim gapirmagan. Endi fakt bilan hech kim gapira olmaydi ham-da bu narsani. Menga gapirmagan, hech kim menga hech kim shunaqa demagan, baribir ular xohlaydimi, xohlamaydimi, kontrakt bor, professionalni futbolist o'zini ishini qilish kerak. O'sha oilasini boqyapti futbolning orqasidan, boshqa niyatlariga yetyapti futbolning orqasidan. Yaxshi sharoitlar oldingilarni. Men 5 yil, 10 yil oldim. Men 5 yil, ha, men 10 yil oldinni gapira olaman. 10 yil oldingi futbol 2010 dan 2015 gacha 5 yilligini oling. 5 yil oldingi futbol bilan hozirgi futbol yer bilan osmoncha farq bor. Qaysi ma'noda? Hamma narsa ma'noda, hamma ma'noda. Oldin 2014, 2015, 2013 yillar futbolda qanday desam boshqacha bir tribunlar yo'q edi. Xarajat kam bo'lardi. Tribunlar mana majburiyatlar yo'q edi. Talab qilish talab kam edi, talab.
rezultat geldi hamma. O'rin bosarga ham hiç kim qaramasdi. Ayollar futboli ham yo'q, unga hech kim qaramasdi. Boshqasiga ham nik faqat o'sha 11 ta o'yinchi o'shani jamoa u murabbiyga ham e'tibor yo'q edi hech kim. Rahbariyatga ham o'sha 11 ta o'yinchi bilan o'sha jamoa asosiy tarkib rezultat qilish kerak. Bugun yutqizmaslik kerak. Mana chempionatda bir hech bo'lmasa o'rtada yurish kerak. Shunaqa vazifa edi oldim. Hiç kaçan manya çimpiyon bölüsün, ligi çimpiyon yönelişki zadaça yok idi. Manya fakat ortada yürüyüş, olin ligadan çıkıp gitmezlik vazifesi koyuluyor manya. Siz bu vazifeni şuna kadar mahkem uşadınız ki, birinci davranı birinci oranda tüketsiz hem, ahırda 8. oran buğurduyuz. Ahır görüldü birinci davranı tüketsiz hem, ahırda 8. oran buğurduyuz. Şimdi, ben o çok soru veriyorum ha, dengelerle. Doğru etmiş, doğru etmiş. Bence bu sorumla hafeyen bu meselesi. Yani ben hafe böyle. Şahsen ben sizi, biz o zaman o şu YouTube kanalımızda kop podcastla böyle de, her tür yakını da. Ben sizi kop eterdim de, haklıken cemaatı yutadı. Bu murabbi. Haklıken cemaatı küçük yetedi Özbekistan'a. Oyunu siz, hemen cemaatı küçük, küçük tamamını yakışı böyle siz. Lakin şuna koyuyla böyle de ki, Hamidjon Aktamov cemaatını ben tanımayayım ben meydanda. Ve en kızığı ana shunaqa o'yinlarni juda ko'p edi. 90% da raqib jamoaga g'alaba kerak bo'lgan bo'ladi. Va siz oxirida bilasizmi deysiz matbuot tanjimonda? O'yinimiz chiqmadi deysiz bugun. Siz o'yiningiz chiqmagan bo'ladi, raqib jamoa o'zi uchun kerakli bo'lgan ochkoni olib ketgan bo'lishi mumkin. Men ochiq savol beraman. Birinchi davrani zo'r o'tkazib, ikkinchi davrada kelishib o'yin bo'lgan degan menda masalan fikr paydo bo'lishi mumkin muxlislarda ham. Endi men shu fikringizga men qo'shilmayman chunki bu o siz de fikiriz. Albatta, albatta. O siz de fikiriz. O mesela bu oşda turmagansız. Albatta, bu benim fikrimde başladım o zaman. Bana karayın. Bana 21. yılda okurgu 3'te oyununu etemezsiz. Ha. 3'te oyun yutkızdık. O zaman şarmandalat yutkızdık. Ve o şey 2'te cemağını elitede hop kaldıyız. 2'te cemağını elitede de hop kaldık. Fakat zakaz, zakaz ne geçile kendi. Ben, ana, doğrusunu aytaman, doğrusunu. Hiç kanaka bir yerde kilişilgen manyetipadan da öyleyine bozum, yok hiç kanaka bulmayın. Ona kanarsa. Bulmayın. Ben bunu, hayır, ben o işlemi yapmak, doğru mu? Ben ne diyeyim, ben o buran kişi ne demek diyeceğim. Bu doğrusunu aytaman mı? Kanayım, maşar ne demek yapalım, Surhon gibi oraya mısın? Surhon gibi oraya mısın? Bize camuanı bir kıl temte spor formasını uçlap durur, cüda kıyın tarzı. Biz hani mentalit, biz hani Uzbekistan şaroyta da. Sababı, bugün bitti tur böyle adı, 20 gün dam. 20 gün. Fakat biz ki tadı böyle oyun tağdan bir bir bilen, trenerovke kıl yürüyor, trenerovke kıl yürüyor. Eğer top olsak, sparring ortalık oyunu oynayamız. Eğer Ağustos oyunu, ahırda ile sentyabr isimde yok hazır. 9'da oyun yutkızmadık. Padirat 9'da oyun yutkızmadık. Şu yorunda yine pauza bulup kaldı, yine formadan çıkıp oldu. Asosiydi, ikinci sastavımıza mı yok da şimdi? Bitti sastavla oynadık. Bitti sastavla oynadık. O, sezon ahırı. Bize Liga Çempiyonovka bari bir barosa kılolmayımız. O'shanisi qiziq edi. Ha, chiqib ham ketmaymiz. Ha-ha. Bu psixologik, men emas, bu futbolchilarni tayyorlaganim bilan futbolchilar 5 ta legioner bor. 2 ta, 3 ta, 4 4 ta ekan. 4 ta legionerimiz bor edi. Ular chemadan nastrayni. Kontrakt tugadi, bir ular emas, boshqalar ham. Yana qo'shimcha ishlanglar, mukofot puli olasizlar degan gaplar bo'ladi-ku baribir. Hemen asan tushuntiramiz ya kimdir qanaqa? Uje bir yil bilan yanvardan chopishdi boshlagan 11 oy har kun trenirovka, har kun mashg'ulot, o'yin keyin o'yinlar, o'yin musobaqa nima bo'lib ketdi? Bizani to'g'risini aytsam, men yashirmayman, kubokda biz yutqizib qo'ydik AGMK'ga. Ana shu o'yindan keyin jamoamiz orqaga ketdi. I paxta ko'rinib bo'lgan o'yinda bizani ustimizdan sharmandalarcha ochkomiz tortib oldilar. Futbolchilarni ruhiyatini sindirib qo'ydi. Ana shu ikkita o'yin psixologik hamma futbolchilarimizga ta'sir qildi. Men o'zim
qancha sog'ligim yo'qolib qoldi. Bitta avlo ham harakat qildi. O'sha o'yinlarni hozir ham agar zapislari bor, nimalar o'tirib qarasa. Ikkita penalti haqida gap ketyapti bu yerda Paxtakor bilan o'yin. Ha, ikkita penalti. Nega ikkita penalti ham sindirdi? Qizil kartochka berilmadi. Yo, u yerda o'sha hakamlar qo'mitasi tomonidan o'tkazilgan majlisda men ham bor edim. Men aynan o'sha ikkinchi penaltini hakam uzr so'ragan edi. Yodingizda bu ikkinchi penalti yo'qligini tan olib uzr so'ragan edi. Aynan shu savolni men bergan edim o'sha majlisda. Men bu bilan zo'r savol berganman demoqchi emasman. Mavzuni davom ettirib ketmoqchiman. Bundan avvalgi bir bergan intervyuingizda bitta gapingiz bor, juda ham mashhur. Shaxsan men ko'p ishlataman. Bizning o'zbek hakamlari nima qilsa ham qonunga to'g'ri kelib qolaveradi. Bu nima degani? Bu nima bilan bog'liq? Endi u yerda Nur Safarov bir-ikki marta men gapirdim. O'yin vaqtida men gapirdim. U ham yosh bola. U ham emotsiyada gapirdi, men ham emotsiyada gapirdim. Nur Safarov. Ha. Firdavs o'zi biror marta bunaqa xato qilmagan u. Mana shu nechta bizada qancha o'yinlarda hakamlik qilgan bo'lsa ham biror marta bironta o'yinimizga bunaqa unchalik xato qilmagan. Va men o'zi tushunib qoldim-da, mana hakamni ham, futbolchilarni ham, murabbiy, mutaxassislarni ham hamma bilan ishlab o'zi o'rganib oldim men hamma narsani. Og'zini ochsa, ichini ko'radigan bo'ldi, miyasini o'qiyman. Nima xohlayapti, nima? Uni biz o'zimiz yonimda o'tirgan bir ikkita yordamchim bor edi. U ham unga gapiraverdi. Uni biz o'zimiz majbur qildik shuni xato qilishiga. Unda men hech kimdan aybdorda emas. Uni men o'zimdan, men ikkita yonimdagi yordamchidan ko'raman. Sababi unga biz har bitta narsasi bizga proch ishlaydigan bo'lib qoldi. O'rganib qolganki hamma. Paxtakor desa, simpatiya beradi. Paxtakor hozir bilan yutadi, hakam yordam beradi degan gap bor. Hozir ham bor, bundan keyin ham bo'lgan, bundan oldin ham bo'lgan. Lekin bu psixologik miyada o'tirib qo'ygan-ku bu, to'g'ri? Yonimizda turibdi. Men ham har narsaga out, men kichkina xatochalarga ham gapiryapmiz-da. Lenadan turib, uni hech kim eshitmaydi. Biz o'zimiz eshitamiz, hakam va futbolchilar eshitadi. U yonda. O'sha paytda meni ham ko'rmay qolgan paytimda skameykada o'tirgan yana yordamchilarim ham bir-ikki og'iz gapirgan. U ham odam, u ham inson. Keyin tushunyapman uni ham. U ham jahl qilib xato qilishga qisqa qilib gapiraman, biz aybdormiz. Xatoga majbur qildik, biz xato qilishga. Hakam xato qilsa, murabbiy aybdor bo'ladimi? Biz uni nervisini nima, jahlini chiqardik demoqchiman. U bir tomonga emas, keyin men 2-3 marta bu o'yinni ko'rdim. U Paxtakor tomonga ham adashgan. 2-3 marta ko'rdim bu o'yinni. Bir bizaga emas, bizaga yonboshgan ham joyi bo'lgan xatosi tufayli. Chunki unga gapiraverib, u yoshimizni hurmat qilib, bizani hurmat qilib, aha deb u ham jahl qilganda izdan chiqdi deb o'ylayman shu. Boshqa hech qanaqa bu yerda nima bo'lmadi, men yana bilmadimmi? Men shu o'sha o'yindagi aybni to'g'ri u xato qildi, lekin shu xato qilishga o'zimizda aybdor deyman. Nimaga deganga bosib oldiman o'tirardi. O'sha o'yinni yutishimizga juda ham ko'zim yetgandi. Yutishimizga komanda juda ham tayyor holda edi. Juda ham boshqacha ruhda edik-da. O'sha vaqtda hakamga gapiraverib, uni xato qilishga bizga sababchi bo'ldik deb o'ylayman. Yana bilmadim. Endi uni boshqa narsani eshitma deya olmayman. Aha, bundan avvalgi o'sha bergan intervyuingizda yana bitta aytgan so'zingiz bor, menimcha esingizda bo'lsa kerak. Hozir hakamlarni o'yinga chiqishidan oldin nima istayotganini bilaman, sezib turaman deb. Bilaman. Hakamlar nimani istashi mumkin? Bu o'yinni har bitta hakamni harakatidan jamoaga qarshimi, neytralmi yoki yon bosyapti, mana shu narsani ajrata olamanman. Qiziq menga, buni qanaqa ajratasiz? Siz savol bering, qaysi momentda deb men javob beraman. Bo'ldi, qaysi hakamni bugun deylik Qizilqum jamoasiga antipatiyasi bor, masalan, nimadan sezasiz? Men faqat hakamlarni o'yin boshlangandan sezaman. Deylik, mana futbol chaldi, boshlandi o'yin. Siz nimadan sezyapsiz bugun sizning jamoangizga nisbatan antipatiya bor hakamni? Mana shunaqa vaziyatlar bo'ladi, endi men hozir ayta olmayman, mana bir xil qo'pol qoida buzarlik emas, yengilroq bo'ladi. Yengil kontakt. Ha, yengil kontakt. Ana shuni bitta komandaga shuni beradi, ikkinchi komandaga mana shu jazoni bermaydi.
Tushuntira oldim? Men sizni tushundim, iyanaptan so'ramoqchi edim. Siz hakamni sami endi 10 yil. Bu juda ham katta muddat. 12 yil. 12 yil yana siz juda pastdan tepaga ko'tarilgansiz. To'g'ri. Birinchi ligaga o'tib, keyin undan oliyga o'tib, o'zingiz jamoa yig'ib, bundan avvalgi hokim pul bermaganda yoningizdan pul qo'shib, jamoani saqlab qolib, bitta o'zingiz kurashgansiz. Endi men nima demoqchiman, siz futbolni juda tubidan bilasiz, nima borligini. Hamma narsasini bilaman. Kirdikorlar, ikirchikorlar qanaqa joyda, qanaqa kelishinlarda bu narsani juda ham yaxshi bilasiz. Va shundan kelib chiqib turib, o'zingizdan bir necha kichkina yosh hakamlar boshqa narsa uchun harakat qilayotganini ko'rib turib, sezib turib, indamaslik qanchalik alam qiladi? Alam qiladi, men o'shani indamay tura olmayman o'sha paytga. O'sha paytga kim ularga aytibsa, endi o'syapsan, nima qilasan hozirdan xato qilib, hali ko'p ishlash kerak, ko'p ishla deyman. Bunyodkor jamoasini rahbarlaridan biri sanalgan Ulug'bek aka Mirzayev bir gapi bordi. Futbol oilasi juda tor. Bu yoqqa qarasang ham, bu yoqqa qarasang ham uchrashib qolasan o'sha odam bilan deydi. Shu insonning so'zi savolda. Shu hakamlarni antipatiya yoki simpatiya qilishi necha pul turadi hozir o'zbek futbolida? Taxminan. Unaqa narsa yo'q hakamda hozir. Oldin qancha edi? Oldin har xil bo'lgan. Masalan, summasini ayta olasizmi? Men summani ayta olmayman. Bizaga hech kim summa qo'ymagan. Biz o'zimiz hakamlarga masalan 2015 dan beri bo'lmagan u ham. 2015 dan oldingisini eslaylik, mayli. Summa aniq esimda yo'q, lekin hech qanaqa biz pul ularga taklif bermaymiz. Biz kelgandan keyin yaxshi yediramiz, yaxshi ichiramiz, yaxshi mehmon qilamiz. Ketadigan paytga, ketadigan paytda, ketadigan paytga baribir bola chaqasi bor, sovg'a salom berganmiz. Men tan olaman, nima aybi yo'q uni biz. O'zbekchilik deysizmi? O'zbekchilik. Lekin birontasi mana bu manimcha unaqa degan stavka gapirilmagan hech qachon. Endi man nima bo'lmagan unaqa. O'zingiz ishondingizmi shu gapingizga hozir? Men masalan ishonmadim. Siz meni oldimda Hamidjon Kitamov o'tiribdi, o'zbek futbolini aytdimi, ochilmagan kartalarini yarmi sizning qo'lingizda turibdi hozir. Men masalan ishonmadim shu gapingizga. U sizda fikringiz, u siz qanaqa mumkinligi bo'lsa, u sizni o'zingizda nimangiz baribir bunday bo'lib qaraganda, nima biza hozir faqat hakam haqida gapiryapmiz. Yo'q, bu yerda hakam haqida ketmayapti. Hakamdan boshqa futbolda qancha yetishmovchiliklar bor, hakamgacha kelguncha. O'shalar haqida savol bering. Hakam haqida. Hakam hozir men bilaman, hakam bu narsadagi eng oxirgi odam bu. Bu zanjirning eng so'nggisi bu. So'nggisi. Bu isponitel deydi rus tilida aytganda, bajaruvchi. Bajaruvchi. Va uni buyruq beruvchilari bor tepada. Buyruq beruvchilarini kimligini mana bor deb uni ayta olmayman, birovga to'xmat ham qila olmayman. Ism familiya shart emas, bor yo'qligini ayting bo'ldi. Buyruq beruvchilari yo'q. Gruppirovkalari bor edi hakamlarni, o'zini, lekin o'shalarni ham buzgan o'zi biz. To'g'risi bo'ylimga olaman. O'zimiz deganda murabbiylar ketadi. Ha. U masalan o'zi ikkalamiz murabbiy. Bitta hakam keldi bugun. Siz bitta jamoani murabbiysiz, men bitta jamoani rahbariman. Ikkalamiz bor. Siz Abidgacha borib hakam bilan gaplashib kelasiz, sizga ham xo'p yordam beraman deydi. Men Abiddan keyin boraman, menga bo'ldi yordam beraman deydi. Keyin oxirida nima bo'ladi? Oxirida futbol yutadi. Kim yutsa, yutdi hakam. Hech kimga ham bermagan paytlar bo'lgan. Bu kam bo'lsa kerak bunaqasi. Yo'q, bo'lgan. Ana shu bu man katta-katta hakamlarni bilaman, neytralni sudib qo'ygan. Bor o'zimizda ham halol sudib qo'ygan. Bizda men hammasi yomon demayapman. Ha, halol sudib qo'yganlar ham bor. Birorta hozir shunaqa aytyapsizki, halol sudib qo'yganlar ham bor deyapsizki, xuddi halol qilgandan halol qilmaganlar ko'p deb tuyulyapti, masalan sizni aytishingizdan. Yo, aytyapman, ko'p deb tuyulishi mumkin. Ko'p deb u fakt ham bo'lishi mumkin. Men uni nima qilmayman, lekin o'shalarni ham biz buzganmiz. Shularni ham biz buzganmiz. Mayli, hozir endi hamma narsa haqida hech narsa deyishga harakat qilyapsiz. Shunaqa uslubdan foydalanyapsiz va men savollarimga ana zo'r uddaburon bokschi singari undoq qochib qolsiz savollarimni. Keling, men sizga savol qo'yay. 12 yil davomida o'zbek futbolini miridan sirigacha biladigan inson biror marta jamoangiz uchun boshqacharoq yo'ldan foydalanib g'alaba qozonganingiz bo'lmaganmi? Mayli, ism, familiya, jamoa nomi aytish shart emas. Qanaqa masalan? Masalan, jamoangizga g'alaba kerak. Masalan, men yilini aytmayman. Bitta yilda sizga g'alaba juda ham kerak bo'lgan.
ve siz o'sha g'alabani qozongansiz. Ve bunda qaysidir ma'noda kelishish ham bo'lgansizgina. Qaysi yilini mi? Yo'q, qo'ying, kerak emas. Hozir men qaysi yilligini aytsam, qaysi jamoaga qarshi o'ynaganingiz, qaysi murabbiy bilan gaplashganingiz va o'sha uchrashuvda qaysi hakam ishlaganini aytishimga to'g'ri keladi. Men aytdim, bo'ynimga olaman dedim. Men 13-14 yilda o'yin sotib olganmiz birgalashib. Jamoani olib qolish uchun. Jamoani olib qolish uchun. Xo'p, endi so'nggi yillarda bu narsa kamaydimi, ko'paydimi? So'nggi yillarda bu yo'qoldi bu narsa. Sizni jamoangizda yo'qoldi. Butun o'zbek futbolida yo'qoldi deysizmi Superligada? Ancha o'zbek futbolida yo'qoldi. O'zbek futbolida oxirgi 3 yilda men eshitmadim shu narsani. Men sizga javob beraman gapimni. Rostini aytaman sizga. Ancha 3 yil oxirida 4 yil desam bo'ladi. Uncha uzoqlashdi aytolmayman. Oxirgi 2-3 yilda umuman shu narsa yo'q. 100% men aytaman javob berib bilaman. 100% yo'q shu narsa. Umuman. Bu masalan oldingi nimalar bilan ana bo'layapmiz. O'sha oldingi tarix, oldingi o'zbek futboli, mana yig'ilishlarga ham ko'p gapirildi bizda, eshitganmiz, bir paytlar palon-palon bo'lganda vazirimiz ham bu marta gapirganlar, sport vaziri. Mana unaqa voqea bo'ldi. Lokomotiv bilan unaqa bo'ldi, Edo'slik bilan, Buxoro bilan unaqa bo'ldi, o'shunaqa takrorlanmasin, men bilaman deb turib, lekin u eski narsa qolib ketdi. Hozir unaqa emas. Hozir birinchidan murabbiy hech qaysi futbolchiga bugun yutqizamiz deb ayta olmayman. Hech qaysi. Mana men murabbiyman, siz futbolchisiz, ha? Men sizga boraman, nima deyman? Bugun kelishaylik, futbol yutqizamiz desam, ertaga siz bilan qanday atnashishni qilaman? Hamidjon Aktamovni o'sha ishdan kechini sog'liq bilan bog'ladingiz. Lekin sog'liq bu muammoni 50% xolosda ishdan ketganingizda. To'g'ri. Va yana boshqa 50% ham bor. Men savolni davom ettiraman. Bu o'sha paxtakor haqida, umuman hakamlik haqida gapirgan ortiqcha gaplaringiz bilan bog'liqmi? Yo'q. Yo'q. Unda nima bilan bog'liq? 50% shaxsiy hayotingiz, mayli. 50% sog'ligim, 50% shaxsiy hayotim. Sababi sizga aytayapman, fermer xo'jaligim bormi? Bor. Mening otam yo'q, ukalarim bo'lgani bilan har qaysi logistika bor. Bu narsasini maqtayapti demang, tadbirkorlik. Yo'q, men bu narsalarni qaytanga aytganingiz yaxshi. Tadbirkorlikni har xil yo'nalishdan har qaysiga 7ta, 8ta, 10ta odam ish bilan tan, Tbilisda bor ishxona. O'rda hammasini ukalarimni qo'yganman, 3ta ukam bor. Men ustidan ularni nazorat qilib turaman. Oxirgi 2-3 yilga men hech nimani nazorat qila olmadim, hamma narsa izdan chiqib ketdi. Endi hammasini birlashtirib, yana joyiga mustahkamlab, yana o'zimizda tadbirkorlik faoliyatimizni kengaytiryapman. Uchun men kecha kunduz birga bo'lishim kerak. Shu menga hech qanaqa nima bo'lmagan, hech qayerdan bosim bo'lmadi, hech qayerdan arizam ham bor. Tashib ko'rsatishim mumkin, telefonimni rasmiy tushirib qo'yibman. Sog'ligim bilan va oilaviy sharoitim bilan javob beringlar deb iltimos qilib yozganman arizani ham. Futbolga keldingiz mana. Topganingizdan xarajat qilganingiz necha barobar ko'proq? Nima, futboldan daromadmi? Daromadingiz bilan xarajatingizni darajasi qanchalik kattalik bilaman, xarajatingiz ko'proq, necha barobar ko'proq? Juda ham ko'proq xarajatim. Juda ham. Xo'p, futbol sizga nima beradiki, undan bilmadim, voz kechib keta olmaysiz, vaholanki bu narsada juda ham ko'p pand degan bo'lsangiz ham. Shu qanday desam, men shunga o'rganib qoldim, bir bog'lanib qoldim. Chiqolmaydiki, mana deydi, har xil narsalar bo'ladi odamzodga, mana o'rganish. To'g'rimi? Bir hobbi deyapman yana, azart. Men har doim shu futboldan keta olmasligim sababi o'rganib qo'yganman. Yasholmayman, hozir ham futbolchi yasholmayman. Superligaga bo'lgan qiziqishi so'nggi yillarda bitta omili juda ham pasaytirib borayotgan rost, bu poytaxt jamoasi, poytaxt jamoalarini ketma-ket chempion bo'lishi. Shu fikrga qanaqa munosabat bildirasiz? Poytaxt jamoalarini ketma-ket chempion bo'lishini, viloyat jamoalarida istak yo'qmi chempion bo'lish uchun? Yoki shans yo'qmi? Istak bor.
hamma ham Toshkentga yashash yoqadi. Viloyatda yashagandan ko'ra sportchilarda Toshkentga yashashni yaxshi ko'radi. Poytaxt, havo zo'r, hamma narsa birinchi sivilizatsiya o'sha yerda. Birinchi yangilanish o'sha yerdan boshlanadi. Keyin viloyatga kirib keladi, to'g'rimi? Yoshlarimiz ko'p Toshkentda yashashni yaxshi ko'radi. Keyin legionerlar ham 6 oydan keyin Toshkentga yashashdi, Toshkentdan komanda izlashdi, izlab qoladi. Hamma yaxshi futbolchi Toshkentga bo'lgandan keyin daje uslovlarni biz juda ham bir xil joylarga yarim mana hozir bizdan oladigan oylikning yarmini bersa Toshkentni jamoasi Lubayga borib futbolist o'ynashi mumkin. Tushuntira oldim sizga? Tushundim. Men shu o'zimni shu faoliyatim davrida mana shu narsani sezdim. Bilaman ham, mana shu deb o'ylayman. Yaxshi futbolchi bor joyda yaxshi rezultat bo'ladi. Yaxshi murabbiy bo'lish uchun yaxshi futbolchisi bo'lish kerak. U hozir bizani O'zbekiston sharoitida eng yaxshi nima, hamma baribir Toshkentga oshiqadi. Yaxshi futbolchilar Toshkentda. Bilmadim-u, mana shu urbanizatsiya, ya'ni shaharga intilish, shaharda insonlar ko'p bo'lishi bu futbolimizga baribir og'riqli zarba berayotgani rostmi? Mana hozir siz Toshkentni Bunyodkor jamoasini rahbarisiz. To'g'ri. Masalan. Men Buxoro jamoasini yoki Navoiy jamoasini yoki Qizilqum yoki Qashqadaryo yo'q, farqi yo'q. Men viloyatlarni rahbariman. Bitta futbolchini gaplashishga men birinchi taklif berdim, 10 so'm beraman dedim. Siz bordingiz. Ay nima qilasan? Toshkentda yursang-chi, masalan 8 so'm beraman. Tamam. Sizga ko'nadi. Men uni ko'ndirib bek olib kelishim uchun 20 so'm berishim kerak. Mani 8 so'm taklifimni eshitgandan keyin u endi faqat 20 so'mga keladi. Ha, rahmat. Hozir qarang. Ko'pchilik aytadi, bizani jamoamiz deydi, juda ham katta pul berasizlar. Pul bermasa kelib futbolchi o'ynamaydi. Viloyat jamoasidan. Viloyat jamoasidan. Shuni ham o'ylashimiz kerak. Bu nima bilan bog'liq? Shu infratuzilmani u yoqda yaxshiroqligi bilan bog'liqmi futbol uchun yoki poytaxtga intiladimi hamma futbolchi? Men aytaman, poytaxtga intiladi. Poytaxtda simpatiya ko'proq jamoalarga ham. Mana viloyatlardan qaysi jamoani akademiyasi yoki men eslolmayman. Yoki yoshlari chet ellarga musobaqalarga qatnashib keladi. 12-13 yosh paytida. Ha, kim boradi viloyatdan? Men Nasafni ham daje bilmayman, shu boradimi yo'qmi. Daje Nasafni ham eng men hurmat qilaman, juda ham infrastrukturasini haqqoniy qilingan klub. Yurakdan qilingan. Chin dildan mehr bilan qilingan klub Nasaf. Shuni bilmayman, Yevropaga 12-13 yoshlar bironta turnirga borgan, eshitmaganman, borgan bo'lishi mumkin, lekin men uni eshitmaganman. Boshqa poytaxtda klublar boradi-ku. To'g'ri, dunyo kezadi. Dunyoni kezadi. Xohlasa Italiyaga boryapti, xohlasa Rossiyaga, xohlasa Turkiyaga boryapti. Bizada asosiy sostavimiz boradi. Daje o'rinbosarlarimiz hech qayerga bora olmaydi. Mana bizam Qozog'istonning birinchi ligasi boradi. Qozog'istonning birinchi ligasi Turkiyaga zborga boradi. To'g'ri. Tojiklar ham hozir zborni Turkiyada qilyapti. Qirg'izlar ham, turkmanlar ham qilyapti. Mana poytaxt bilan viloyat. Siz hozir Navoiyda yashaysiz. Qanaqangi o'rinda turishdan qat'iy nazar Bunyodkor akademiyasi Ibeda viloyat akademiyasi boramizda. Siz o'zingizni farzandingiz baribir Bunyodkor poytaxtga boraman deydi Bunyodkorga, siz o'sha yerga borib qo'yasiz. Sabab Bunyodkorda tarixi bor, Bunyodkorda infrastrukturasi bor, Bunyodkorda e'tibor bor. Va terma jamoaga tushish ham oson. Terma jamoaga tushish ham oson. Hamma terma jamoani murabbiylar qani viloyatdan kim? Bitta endi yaqinda eshitdim Qo'qondan. Ismoilovni olishdi yoshligi. Va u yonida Toshkentda akademiyasidan zborniga qo'ygandan keyin o'zini futbolchilarini yoqa tortadi deb ham. Terma jamoaga. Bu normal holat. Ha, o'zinikini tortadi. Bu futbolda
Hammayam bu doğru bo'ladigan narsa masalan. Man baribir poytaxt jamoalariga mana Lokomotivni oling. Lokomotivni o'z budjet oldingida qamas. To'g'ri, bu yil zborga ham bora olmadim. Zborga ham bora olmadim. Lekin men Toshkentdan ketmayman deb 2 ta 3 ta o'yinchini biz ola olmadik. Katta pulga ham ola olmadik. Shu pul yo'q bo'lsa ham qoldi shu. Pul yo'q bo'lsa ham qoldi. Sababi Toshkent deydi. Oylik beryapti. Kam bo'lsa ham oylamni oldaman deydi. Lekin bor yangi yaxshi futbolchilarimiz men yaxshi oxiriga erisha olmagan transferlarimiz ham bor. Lokomotivdan, Paxtakordan. Paxtakordan kim olmoqchi edingiz? Ne, qolib ketaversin. Yo, mayli bu qolib ketsa nima ishlasa o'zgarmaydi. Amalga oshmagan transfer xolos. Sardor Rashidovmi? Yo, men Sardor Rashidov emas. Kerak emas, nima kerak? Cherangi harakat qilib ko'rdingizmi? Yo, men Cherangi harakat qilganim, men Cherangi o'ynadim. Mayli pozitsiyasini ayting, hech bo'lmasa men topish harakat qilib ko'raman. Ochildi, ochildi endi. Winger. Doston Hamdamov. Nima nima kerak shu? Hamidjon aka, Qizilqum jamoasini joriy mavsumda biz Aktamovsiz ko'ryapmiz. Aktamovsiz Qizilqum, Aktamovi bor Qizilqumdan yomonroq natija qayd etadi degan fikr to'g'rimi, noto'g'rimi? Yo'q, u baribir futbolchilar professional o'zining ishini qiladi. U Aktamov bormi, Aktamov yo'q. Aktamov yo'qligiga ham ta'sir qilsa kerak menimcha sizga. Endi bilmadim, men umuman baho bera olmayman o'zimga o'zim. Uni nima o'ynayapti ular ham, o'zini shu o'ynaydi, o'zini karyerasi uchun o'ynaydi, o'zini cho'ntagi uchun o'ynaydi. Maktabi bormi yo'q, maktabi bor bo'lgan bilan nima o'zgaradi? Yo'q bo'lgan bilan nima o'zgaradi? Ular o'zini professional ishini qilish kerak. Joriy mavsumda Qizilqum mayli qaysi jamoani chempion bo'lish ehtimoli yuqori deb o'ylayapsiz? Chunki o'tgan yilgi prognozingiz, ya'ni Paxtakor kubokni ola olmasligi to'g'ri chiqdi. Joriy mavsumda prognoz kim chempion bo'ladi? Men hozir ayta olmayman, lekin agar chempion bo'lish menimcha o'yin stillari agar 2-chi davrada jamoalar o'zgarib ketadi. 1-chi davrani qiyoslab olganda nasa. 2-chi davrada nima bo'ladi taxmin? 2-chi davrada agar jamoalar bir xil kuchlanishi mumkin, bir xil kuchayishi mumkin. 2-chi davrada agar o'zi ayta olmayman 2-chi davra boshlanadi. Taxminingiz? Yo'q, taxmin ayta olmayman. Transfer yopilgandan keyin sostavlarga qarab, o'yiniga qarab aytish mumkin buni. Lekin men hozir 1-chi kurukdan olib faqat nasafni ko'ryapman. Ayni damda sizga hozir xorijdan ham takliflar bor va o'zbek klublaridan ham takliflar bor. Bu fakt, men bu narsani o'sha qo'shtirdan oshidagi informatorlar yordamida aniqladim. Nimaga o'tmayapsiz? Hammasiga rad javobini beryapsiz. Sog'lig'ingiz joyida, ishlaringiz joyiga qo'yib oldingiz. Mana bugun futbol ko'rgani bizni taklif ham qilyapsiz. Vaqtingiz bor, ishlayman desangiz. To'g'risini aytsam, Qizilqumga o'rganib qolganmanda, u uchun ko'nikishim kerak, boshqa joyga borib futbolda ishlash uchun ozgina vaqt kerak, Qizilqumni esimdan chiqarishim kerak. Esimdan chiqara olmayapman. Esimdan chiqara olmayman. Demak, esingizdan chiqishini xohlaysiz qaysi bir vaqtda? Iloji yo'q, u men o'ylaganimcha Qizilqumda ishlamayman. To'g'rimi? Baribir o'zi qiyin bo'lyapti hozir. O'rganib qolganman lekin, haqiqatdan o'rganib qolganman. Qiyin bo'lyapti, juda ham qiyin bo'ldi, juda larda qiyin bo'lyapti. Nima? O'tib ketdi anchasi. Ozgina o'zimni kelsam, bor menda hozir ham birinchi guruh tugamasa ham jamoa qabul qila olish taklifi bor. Lekin hozir kerak emas. Birinchi guruh tugasin, o'shanga qarab ish qilamiz. Intervyuni 10 qismi blitz savollarga o'tamiz. Men qisqa savol beraman, siz xohlaganingizcha javob berishingiz mumkin. Tayyormisiz? O'zbekiston tarixidagi eng zo'r futbolchi kim siz nazaringizda? Mirjalol Qosimov. O'zbekiston tarixidagi eng yaxshi murabbiy kim? Mirjalol Qosimov. Siz qaysi o'zbek futbolchisiga murabbiy bo'lganingiz bilan faxrlanasiz? Nesterovga. Sizga eng noqulay bo'lgan raqib murabbiy kim? Noqulay bo'lgan raqib murabbiy? Ya'ni sizga noqulay bo'lgan raqib murabbiy sifatida. O'zi Qulberdiyev ko'p bizga noqulay bo'lgan.
Katta pullar kelganidan so'ng futbol o'z jozibasini yo'qotib borayotgani rostmi? Buna javob bera olmayman. So'nggi bor qachon yig'ladingiz? Onamni umraga kuzatib. Bilamiz, dushmanlaringiz ko'p. Agar shu dushmanlaringiz buni tomosha qilishayotgan bo'lsa, nima degan bo'lardingiz? Ularga. Nima dushmanlarim yo'qmi? Ha, endi hamma joyda ham bor dushman. Daje bozorda nos purishda ham konkurenti bor-ku. Bilmadim. Men dushmanlarimga hamma vaqtlar sog'lik tilab qolaman. Men o'zimni dushmanimga murabbiy bo'lib, futbolga rahbar bo'lishini tilamayman. Chunki juda ham qiyin ish. Xo'p, barcha zamonlardagi eng kuchli futbolchi kim? Qani? Barcha zamonlardagi eng kuchli futbolchi kim? Bu Pele, Maradona, Ronaldo, Messi hammasi bo'lishi mumkin. Ya'ni barcha zamonlardagi futbol olamini soddaroq qo'yish uni. Futbol olamini qiroli kim? Men Maradonani aytaman. Terma jamoamiz Srechi Katanis bilan jahon chempionatiga chiqishiga ishonasizmi? Ishonaman. Murabbiylik faoliyatingizdagi eng alamli mag'lubiyat? Uyda Buxoroga yutqizganmiz 1-0 lan shu. Qanday insonlarni qadrlaysiz? O'z kasbiga kasbini puldan ko'ra pulni ikkinchi darajaga qo'yadigan, birinchi o'z kasbini hurmat qiladigan, o'ziga boshqacha yuragidan yondashadigan har bir sohaga shunaqa insonlarni hurmat qilaman. Armoningiz bormi? Bor. Nima u? Endi aytolmayman. Aytsam bo'ladimi? Armon bor, hamma odamda bo'ladi armon. O'sha nimaligi shaxsan menga qiziq. Siz shaxsiy o'zimnimi yoki futbolni? Yo'q, shaxsiy o'zingiz. Ha, shaxsiy o'zim bo'lsa, men hozir juda ham yaxshi yashayman. Bu kunlarim dadam ko'rar. Erta vafot etib ketganlar. Lekin meni fikrim bo'yicha to'rtta ukangizni joy-joyiga qo'ygansiz, dada siz bilan faxrlangan bo'lardilar. Mana shunaqa deb o'ylayman. To'g'ri. Boylik nimada o'lchanadi? Masalan, endi men savol berishmayman. Ya'ni boylikni nimada o'lchaysiz? Boylikni dunyo qarashi, hamma narsani ko'rib biladigan, hamma narsaga baho beradigan, hamma narsaga e'tibor qiladigan insonlarni boy insonlar deb o'ylayman. Dangar loyihasining fishkasi bir oylik daromadingiz 20 ming dollardan ko'p ekanmi? Manikimi? Hozir kamaygan. 10 mingdan ko'p shunda ham. Ha. So'nggi savol. Kuch nimada? Kuch ishonchda. Ya'ni ishonchli odam eng kuchli odam. Kuch ishonchda. To'g'ri javob. Dangar loyihasi bu safargi mehmonimiz Hamidjon aka Aktamov bo'ldi. Shaxsan men suhbatdan kutgan hamma narsamni oldim deya olmayman-u, lekin nimadir olib ketyapmiz Toshkentga, bunisi aniq. Hamidjon aka, e'tibor uchun, e'tirof uchun rahmat. So'nggi so'z o'rnida Sports UZ sayti kuzatuvchilari va uning barcha ijtimoiy tarmoqlardagi muxlislariga fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Yo'q, hech qanaqa fikrim yo'q. Hammaga omad tilayman. Sizlarga ham rahmat, shuncha yil bosib kelsizlar. Kelajakda o'zbek futbolimiz rivojlanishiga jurnalistlarning ham katta roli bor. Hammamiz nima niyat qilamizki, bizani ham futbolimiz, bizani ham jahon chempionatlariga chiqsin deb xalq turmasi. Shuni niyat qilamanki, bizlar ham
jahon chempionatiga chiqaylik. O Katanis bo'ladim, boshqa murabbiy bo'ladim, baribir o'zbek futbolchilari o'ynaydi derdi. Shuni niyat qilib klubdan so'raymiz. Men temamiz futbol bo'lgani uchun to'g'ri. Hamjon aka, rahmat katta. Ajoyib suhbat shu.